Assalomu alaykum. Sirdaryo viloyatining Boyovut aholisi. Biz sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Eng asosan biz shuni juda ham xohlaymizki, sizlarga eng avvalo hammangizga oilaviy halovat, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Endi ba'zida bir bolalarimizga, nabiralarimizga ishonib yoki bir telefon orqali bir bog'lanib qolamizki, xonadonimizda bo'layotgan ba'zida bir bo'layotgan gaz yong'inlarga biz sergak bo'lishimiz kerak. Shuning uchun biz sizlardan faqatgina har bir xonadoningizdan yaxshilik, xursandchilik, tinchlik, xotirjamlik so'rab qolamiz. Aytadiki, sergaklik davr talabi deb. Ogoh bo'linglar, aziz Sirdaryo ahli. Hamisha xonalarda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yangi yilingiz muborak bo'lsin.